Assalomu alaykum aziz aka ukalar. Gransiyaga kelaverasizlar. Ketish ko'ryapsizlarmi? Gransiyaga ketyapmiz mana. Yurtdoshlarni ko'rib olasizlar. Shu ketishda Gransiyaga borib kelamiz deyapmiz. Borib kelamiz, mana shu ketish. Yetay deb qoldik a? Ha. Kamchiliklar yo'qmi? Yaxshi kelyapsizmi? Ha, yaxshi. Yo, qayerga ketyapsiz? Shu ketishga Gransiyaga ketamiz. Siz qayerga ketyapsiz? Yo'q. Qozog'istonga ketishda ketishyapti hali. Zabt qilyapman hozir. Qayerga ketyapsiz aytib qo'ying. Bir Gransiyaga, Qozog'istonga. Qozog'istonga ketishyapti. Olmaymi? Yo'q, boshqa yerga borma. Piyoda ketyapmiz. Qozog'istonga piyoda ketyapmiz, a? Peshkov ham ketyapti. Kelaverasizlar, hazil hazil. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hamma Rossiyada yurgan aka ukalar 8-mart Gransiyaga ketyapmiz. Shu boya aeroportda kutib olgan odamlarimiz, yaxshi ketyapsizmi? Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, hammasi zo'r. Gapiramiz. Yaxshi ketyapmiz, zo'r ketyapmiz. Topmagan odam ham ketyapti. Shofyor yo'q ketyapti. Qanday? Ishonsa bo'lar ekanmi? Ajoyib, hammasi zo'r, ishonchli 100%. O, orqadagi ukalar. Kerak bo'lsa. Ekranda nomerlarni qoldiramiz, kelaverasizlar endi. Oyoqlaringiz uzun bo'lsa oldida o'tirasizlar, kelaveringlar. Ha, nima bo'lsa? Oyoqlaringiz uzun bo'lsa yo'q, oldida o'tirasizlar. Oyog'i kaltalar orqada o'tiradimi unda? Xullas, yetib qoldik, xudo xolasa. Bizda qor, sal issiqroq kiyinib kelaverasizlar. To'g'rimi? Ha. Gransiyaga borganda yana bir olib qo'yamiz, a? Qaytib kelganimizda olamiz keyin. Assalomu alaykum aka ukalar. Gransiyaga borib keldik. Odamlar iftorlik qilishyapti, ro'za tutib charchab qolishibdi shekilli. Yoqimli ishtaha hammanglarga. Hoji aka, yaxshi borib keldingizmi? Juda zo'r, juda zo'r bo'ldi. Buyog'i bizga qo'shilib qoldi. Qanday borib keldingiz? Yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Gastinisaga borganda yana bir video qilib qo'yamiz, yotgan yeringlarda. Keyin ertaga aeroportga borganda kuzatib qo'ysam endi. Kuzatib qo'yasiz. Endi ertaga og'och ketaman, ertaga yana odamim borda. Odamim bo'lsa olib ketaman, odam bo'lmasa endi o'zinglar ketasizlar. Hoji aka ham gapiring endi. Borib keldik, yaxshi borib keldik. Rahmat. Qiynalmadingizmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Qayerdan keldingiz siz? Sankt-Peterburgdan. Sankt-Peterburgdan. Siz ham hamma Sankt-Peterburgdan keldi bugun, ha? Moskvadan yo'q-a? Yo'q, yo'q. Mana shu ukam gapirtirgim kelyapti. Kelinglar. O'zi kam gap bu. Ha, o'zi kam gap. Siz o'rniga gapirib qo'ying. Kelinglar hammang, ishonchligini aka olib borib keldi. Mana o'tiribmiz hozir iftorlik qilib. Hamma narsa zo'r. Darrov o'tdik, chiqdik. 8-mart 2025-yil. Narigi videolarga ulab qo'yaman-da endi.